Men artilleriyachiman. Artilleriya shunday kuchki, u bilan 40-50 chaqirimgacha bo'lgan har qanday nishonni yo'q qilish mumkin. Bobomiz Bobur Mirzo o'z davrida artilleriya aslahasining yangi namunasini yaratgan edi. Men yurt tinchligi va vatan farovonligi uchun har qanday masofadagi dushmanni yakson qilishga tayyorman. Bor kuch g'ayratimni yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun safarbar etaman.